Qilmish qidirmish deb bejiz aytishmaydi. Masalan, Navoiyda o'rganishlar davomida oktyabr oyida 506 million so'mlik tabiiy gaz o'g'irlangan. Aholiga gaz yetkazib berish muammo bo'layotgan bir vaqtda 3ta tumandagi 7ta obyekt tabiiy gazga noqonuniy ulanib olgan. Endi esa aybdorlar birma-bir javob berishi kerak bo'ladi. Ayni paytda hudud gaz Navoiy mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 188ta zamonaviy issiqxonalarga tabiiy gaz yetkazib berilmoqda. Yaratilgan bu imkoniyatga shukr qilish o'rniga ayrim tadbirkorlik subyektlari gaz tarmoqlariga noqonuniy ulanish va yoki gaz hisoblagich uskunalariga ta'sir o'tkazib, foydalanilgan ne'matga haq to'lashdan bo'yin tovlash hollari ham uchrab turibdi. Hudud gaz Navoiy mas'uliyati cheklangan jamiyati hamda nazorat organlari hamkorligida muntazam ravishda red tadbirlari uyushtirilib, bunday noxush holatlarga chek qo'yilmoqda. Navoiy shahrida joylashgan Asilbek Lobar MCG'ga qarashli issiqxonada nazorat organlari bilan birgalikda red o'tkazdik. Ushbu red natijasida ushbu issiqxonada elektr gaz hisoblash uskunasiga sim tiqilib, tashqi ta'sir o'tkazilgan. Ushbu holat yuzasidan gaz ta'minoti korxonasiga 150 milliondan ortiq zarar yetkazilgan. Tegishli hujjatlar rasmiylashtirilmoqda. Har qanday huquqbuzarlikka nisbatan javobgarlik mavjud albatta. Asilbek Lobar mas'uliyati cheklangan jamiyati mutasaddilari ham qilmishiga yarasha javob berishi muqarrar. Afsuski, qo'shtirnoq ichidagi ishbilarmon tadbirkor bunday qing'ir yo'l tutib, foydalanilgan gazga to'liq to'lov qilishni istamagan bir paytda uning qilmishi tufayli qaysidir iste'molchi gaz bosimi pastligidan qiynalmoqda. Endilikda bunday holatlar aniqlanganda huquqbuzar iste'molchi hudud gaz Navoiy mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan gaz tarmog'idan uzib qo'yiladi.